Andijon viloyatining Izboskan tumanida 3 tonnadan ortiq o'choq qozonda 8 tonna sumalak tayyorlanibdi. Keyingi yilni shu kunigacha ham yetsa kerak menimcha. Uni qachon yeb bitirishadi endi? Pishirganlar esa biz Ginnesning rekordlar kitobiga kirish uchun da'vogarlik qilyapmiz, deyapti. 8 tonnali qozonda mega sumalak pishirishga jazm qilish Ginnes rekordlari kitobiga kirgan nechidir metrli lavash yoki pizza tayyorlashdan ancha mushkul ish. Chunki qozon toshib ketishi, tagiga olishi bir lahzalik gap. Nari borsa 20 kilogrammgacha bug'doy undirib, sumalak tayyorlagan ayollar 8 tonnali qozonni kovlashning, obi-tobini bilishning ko'plashib uddasidan chiqamiz deyishib, qo'lni qo'lga berishdi. O'tin, o'choq, qozon topish qo'yingki, tashkilotchilikni Izboskan tumani hokimligi joy-joyiga qo'ydi. Milliy taomni pishirish uchun esa sumalak tayyorlashning liderlari bo'lgan ayollar saralab olindi. 12 ta ayol shuni tong otgacha pishirmoqchimiz. Ertaga xalqqa taqdim etamiz. O'zimiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida 5 tonna osh damlangan edi. 5 tonna osh. Endi mana ko'rishimiz mumkin 8 tonna sumalak tayyorlanmoqda. Bu degani nima deydi? O'sish bo'lyapti, rekord natijalar yana ham rivojlansin. Haligi bir gap bor edi. Sumalakni yaratganga o'skir emas, o'skirni yaratganga sumalak berish kerak degan gap bor. Sarchamanglar. Mana endi hammani qiziqtirgan o'sha ma'lumot. Mega sumalakka yaxshi niyat aytib 5,5 tonna bug'doy undirildi, 4,5 tonna un, 2000 litr paxta yog'i, 7000 litr suv, 200 kg tosh va 20 kg yong'oq solindi. Shuncha masalliqni o'ziga sig'dira oladigan qozon bilan o'choq tayyorlab berishni o'z zimmasiga oladigan birorta korxona topilmadi to'g'risi. Yaxshiyamki madaniy meroslar ro'yxatida saqlanayotgan ulkan qozon va o'choq bor ekan. Juda katta hashar yo'lim ham bo'lyapti. Nega desangiz, mehnat ko'p bo'lar ekan. Buni hammaga rahmat. Mehr beryapmiz asosiy. Birinchi o'rinda mehrimizni berib, hamma mana shuncha odam mehri bilan shirin bo'lib ketadi degan xudo xolasi umiddamiz. Izboskanda mega sumalakni pishirish kuni tumanning katta bayramiga ataylab to'g'rilanmadi. Chunki qaynab turgan ulkan qozon atrofida bolalar girdikapalak bo'lib quvonishgani bilan kattalarning joni halak bo'lardi. Milliy taom maromiga yetgach esa hammaga tarqatiladi. Doshqozon elga tinchlik, to'kinlik tilab yaxshi niyatlar aytib qovlandi. O'ylaymizki, ko'pning rizqi shirin va barakali bo'ladi. Yoshi ulug'lar esa yana bir ko'klamning darmon taomiga yetibmiz deya suyunishadi. Muhabbat Iminova, Doniyor Aliyev, Andijondan.